Voy, nima bu? Nimasan san? Endi buni nimaligini sizlarga tushuntiraman. Bu shunaqa масляный atir. Buni hamma narsaga ishlatsanglar bo'ladi. Ya'ni men birinchi dazmolga soldim, kiyimlarimdan kelib turishi uchun. Egnimdagi ko'ynagim g'ijim bo'lgan ekan, shuni dazmollab oldim. Keyin pollarimni artaman dedimda, Coco Chanel Mademoisellisidan soldim. Qizlar, endi hidi birga birda. Bularni hammasini Feruza brenddan topsanglar bo'ladi. Telegram kanallarini qoldirdim. Pollarimni yaxshilab artib chiqqanimdan keyin uyimga прям aynan shu atir hidi shunaqa taralib ketdi. O'zi juda yaxshi ko'raman shu atirni. Maza qilib o'tirgan edim, ishlarimni qilishim esimga tushib qoldi. "Feruz, tur o'rningdan", deb shartta turdim. Kiyimlarimdan hidi gupillab kelyapti-da. Даже changlattalarimdan ham hamma yoqlarimni shu средство bilan tozalab chiqdim. Даже стиралка ga ham soldim. Kiyimlarimdan kelib tursin deb yuvilgan kiyimlarimdan endi shunaqa приятный hid kelyapti. Qizlar, men buni sizlarga ta'riflab bera olmayman. Olib albatta o'zinglar ishlatib ko'rishinglar kerak. Chunki uydan kelayotgan hid albatta kayfiyatinglarga ta'sir qiladi. Ayniqsa, yoringlar bo'lsa, ko'p kishi bilan, qaynona bilan tursanglar.